Assalomu alaykum hurmatli abituriyentlar. Bugun biz ko'pchilikning kommentariyida qoldirgan takliflariga ko'ra genetika darsini boshladik. Genetika darsimizni o'rgatish tartibimiz shunaqa bo'ladi. Biz birinchi darsda genetikaning nazariya qismini o'rgatamiz, ya'ni qonun qoidalarini. Ikkinchi darsda o'sha qonun qoidaga oid yoki o'sha Mendelning 1-2 qonuniga oid masalalar yechish usullarini o'rgatamiz. 3-chi dars yana qonun nazariyalar bo'ladi. 4-chi dars masala yetişi bo'ladi. Xuddi shunday qilib genetika kurslarımızda da bitta ders nazariya o'rgatiladi, ikinci dersde masala yetişi usulları ko'rsatib boriladi. Demek birinci ders bize de genetikanın kırış kısmı bo'ladi. Genetikaga kirishda bize asosan irsiyat, o'zgaruvchanlik, gen, dominant, recessiv, recessiv gamazigota, dominant gamazigota, heterozigota, genotip, fenotip ve gameta tushunchalarini tushunib olishimiz kerak. Birinci tushuncha bize de irsiyat. Irsiyat bu ota-onalarimizdan yoki ajdodlarimizdan bizga o'tgan belgilar. Ya'ni ularga xos belgi xususiyatlarini bizga o'tishi bu irsiyat deyiladi. Shuning uchun qisqa qilib yozib qo'yamiz. Ota-onadan o'tgan yoki ajdodlardan o'tgan belgi xususiyatlar bu irsiyat. Keyingisi bizda o'zgaruvchanlik. O'zgaruvchanlik bu shaxsiy hisoblanadi, ya'ni ota-onadan o'tgan belgilardan tashqari har birimizda o'zimizga xos yangi belgi xususiyatlar bor. Shuning uchun biz o'zgaruvchanlikka yozib qo'yamiz organizmdagi mavjud yangi belgi xususiyatlar, bular o'zgaruvchanlik deyiladi. Keyingi bize de gen degan söz. Mana şu gen degan sözünü bize tushunib oladigan bo'lsa, genetikada masala yetishga deyarli qiynalmaymiz. Gen bu DNK yoki RNK, ya'ni nukleyin kislotalarning bir qismi. Çünkü bize de nukleyin kislotalar uzundan uzoq zanjirga ega ve ularning ayrım kısımları organizmdagi ayrım belgilerini avloddan avlodlarga olib o'tadi. Demek bize gen nima yoki gen degan tushunchani qo'llaydigan bo'lsak, bizga ota-onamizdan belgi xususiyatlarini olib o'tadigan nukleyin kislotalarning kichik bir kısmı gen deyiladi. Yoki nukleyin kislotalardan aynan DNKni oladigan bo'lsak, DNKning bir kısmı gen yoki bir bo'lagi desek ham xato bo'lmaydi bu. Keyingisi bize de keyingi tushunchamiz dominant degan tushunchalar. Dominant degan tushunchalar asosan birinchi avlodda yuzaga chiqadigan belgilar, recessiv degan tushunchalar esa ikkinchi avlodda yuzaga chiqadigan belgilar. Demak, mana bu gen ifodalagan belgi birinchi avlodda namoyon bo'lsa yoki birinchi avlodda yuzaga chiqadigan bo'lsa, bu belgi bizda dominant belgi deyiladi. Aynan mana shu belgilarni genlar avloddan avlodga olib o'tadi. Yoki recessiv belgi birinchi avlodda emas, ikkinchi yoki uchinchi avlodda yuzaga chiqadigan belgilar hisoblanadi. Aynan dominant yoki recessiv belgilarni genlar avloddan avlodga olib o'tadi. Keyingi tushuncha bizda recessiv gamazigota. Genlarni yoki genetika fanini o'rganishda biz latin alfabetidagi harflardan foydalanamiz. Masalan, dominant belgilar bo'ladigan bo'lsa, bizda genlar har doim bir juft keladi, chunki ular tog' holatda bo'lsa, jinsiy hujayralar hosil bo'lishida birinchidan ikkinchisiga o'tmay qolish ehtimoli bo'lishi mumkin, shuning uchun bular juft holatda keladi. Masalan, biror bir dominant belgini belgilamoqchi bo'lsak, bir juft A harfidan yoki bir juft B harfidan foydalanamiz. Chunki dominant belgilar har doim bosh harflarda belgilanadi. Yoki recessiv holatni oladigan bo'lsak, ikkita kichkina A yoki ikkita kichkina B yoki boshqa belgilar bo'ladigan bo'lsa, o'sha alfabetdagi boshqa harflardan ham foydalansak bo'ladi. Endi recessiv gamazigota bo'lganda bu organizm nazarda tutiladi, ya'ni bir xil gendan iborat yoki bir xil recessiv gendan iborat organizm bo'lsa, bu recessiv gamazigota. Demak, mana bu belgiga ega bo'lgan organizm yoki bu yoki mamnaqa holatdagi belgiga ega bo'lgan bir xil recessiv gendan iborat bo'lsa, bu recessiv gamazigota. Ayrim holatlarda mamnaqa bir xil genlardan iborat bo'lgan organizmlar dominant genni o'z ichiga olsa, bular dominant gamazigota. Yoki heterozigota holatda ham dominant ham recessiv geni tarkibida yoki
ham dominant, ham recessiv genga ega bo'lgan organizm bo'ladigan bo'lsa, gitterozigota deyiladi. Yana takrorlab o'taman. O'sha bir xil genlardan tashkil topganlari bizda recessiv bo'lsa, bu recessiv gamazigota, bir xil dominant geldan tashkil topgan bo'lsa, bular gitterozigota. Lekin mamnaqa har xil bittasi dominant, ikkinchisi recessiv, bittasi dominant, ikkinchisi recessiv bo'ladigan bo'lsa, bular gitterozigota. Endi genotip degan tushuncha bor, bizda organizmda mavjud bo'lgan barcha genlarning yig'indisi gitterozigota deyiladi. Fenotip, fenotip bo'lsa belgilar yig'indisi, ya'ni tashqi va ichki belgi xususiyatlarining yig'indisi bu fenotip. Yana takrorlab o'taman esingizda qolishi uchun genotip genlar yig'indisi, fenotip belgilar yig'indisi. Gameta bu jinsiy hujayra. Gameta yoki jinsiy hujayralar genetikada nima uchun kerak? Chunki bu jinsiy hujayralarga mana bu genlar o'tishi natijasida yangi organizmning qanday bo'lishini biz masalalar misolida ko'rib chiqishimiz mumkin bo'ladi. Demak, biz genetika darsimizni no'xat o'simligi misolida boshlab olamiz. No'xat o'simligida biz har doim dominant va recessiv belgilarni alohida ajratib olishimiz kerak. 9 sinf darsligida jadvalda berilgan no'xatning sariq doni, demak biz ko'rib turibmiz, bu no'xatning sariq doni. Bu dominant belgi bo'lganligi uchun biz buni genotipini ikkita katta A deb yozib olamiz. Keyingisi esa bizda yashil don. Yashil don 9 sinfda jadvalda berilgan bu recessiv belgi deb. Demak recessivlarga har doim kichik harflarni qo'yib olamiz. Mana bu belgi esa erkak organizm yoki changchilik gulning belgisi. Bu belgi esa bizda urug'chilik gul yoki urg'och organizmning belgisi hisoblanadi. Mana bu P bizda ota-ona degan ma'noda. Demak, shu sariq donni unib chiqishidan hosil bo'lgan gul bilan yashil donning unib chiqishidan hosil bo'lgan gul bir-birini changlatib, keyin urug'lanish hosil bo'lsa, demak o'sha urug'lanish jarayonida masalan, mana bu urug'chilik o'simlikdan tuxum hujayra hosil bo'ladigan bo'lsa, mana shu tuxum hujayraga mana bu genlarni faqat bittasi o'tadi. Yoki bu changchili o'simlik bo'lsa, undan hosil bo'ladigan urug' hujayraga, ya'ni urug' hujayra hosil qilsa, mannaqa holatdagi unga mana bu genlarni bittasi o'tadi. Chunki gametalar juft genlarni faqat bittasiga ega bo'ladi, sababi ular kelajakda hosil qilgan organizmda ham genlar juft bo'lishi uchun. Agar ularni har ikkalasi jinsiy hujayralarga o'tib qoladigan bo'lsa, keyingi hosil bo'ladigan avlodda ularning soni 2 barobar oshib ketadi, bu esa juda katta biologik o'zgarishga olib keladi. Shuning uchun, demak mana bu hosil bo'lgan organizmning genotipini yozsak, bu kichkina A, demak bu o'simlikdan olingan A, bu esa mana bunaqa holat. Demak, mana shu organizmning genotipi gitterozigota holat bo'ladi. Bu bizda F1 organizm, ya'ni birinchi avlod. Demak, ota-ona, ota-onadan hosil bo'lgan jinsiy hujayralar va o'sha jinsiy hujayralarni hosil bo'lishidan, demak, yoki urug'lanishidan hosil bo'lgan yangi organizm yoki avlod. F1 degani filio so'zidan olingan farzand yoki birinchi avlod degan ma'noda. Davom etamiz. Genetikani o'rganishda asosiy tayanch yoki poydevor bu gameta olish usullari hisoblanadi. Xuddi matematikani o'rganish uchun qo'shish, ko'paytirish bo'lishni bilishimiz kerakligi yoki ularni bilmasak, matematikani o'rgana olmasligimiz mumkin. Shuning uchun genetikada ham biz gameta olishni bilmasak, biz masalalarni yecha olmaymiz yoki genetikani umuman o'rganish imkoni yo'q. Demak, shuning uchun bugun biz hozir sizlar bilan gameta olish usullarini ko'rib chiqamiz. Gameta olish deganda biz gameta nimaligini qaytadan takrorlab olishimiz kerak. Gameta bu jinsiy hujayra. Gameta olishni endi sizlarga alohida ma'nosini aytaman. Gameta olish degani aynan ota-onada mavjud bo'lgan genlarning jinsiy hujayralarga o'tishi va ularning o'tishdagi ehtimolligini biz xilma-xillik bilan ko'rib chiqamiz. Bu gameta olish deyiladi. Masalan, biz organizmlarni ikki xilga ajratdik. Boyagi holatda organizmlarni aytdik, gomozigota deb.
yoki organizmlarni geterozigota deb biz atadik. O'sha geterozigota yoki gamozigota organizmlarda gameta hosil qilishi ikki xil bo'ladi. Masalan, gamozigota organizmni dominant gamozigota turlarga bo'ldik yoki retsessiv gamozigota turlarga bo'ldik. Retsessiv gamozigota organizm masalan ikkita kichkina B yoki dominant gamozigota ikkita katta A bo'lsa, bulardan gameta hosil qiladigan bo'lsa, masalan mana shu o'simlik bitta gulida millionlab jinsiy hujayra hosil qilsa, o'sha hosil qilgan jinsiy hujayralarga faqat mana bu gen o'tadi. Chunki biz boya aytib o'tdik, genlar juft bo'lib jinsiy hujayraga bittasi o'tadi. Bunda ikkala gen ham bir xil bo'lganligi uchun biz gametani bir xil yoki bitta deb ataymiz. Ya'ni bitta gameta hosil qiladi. Chunki xili o'zgarmaydi bularni. Yoki keyingi holatda mana bu organizmdan agar jinsiy hujayra hosil bo'ladigan bo'lsa, bu hayoti davomida o'sha o'simlik minglab jinsiy hujayra hosil qilishi mumkin, lekin uning organizmda bor yo'q o'sha retsessiv gen bo'lganligi uchun hamma jinsiy hujayraga uning bittasi o'tib turadi. Shuning uchun biz buni ham butun hayoti davomida bir xil gameta hosil qiladi yoki bundan bitta gameta meta olish mumkin degan xulosaga kelamiz. Keyingi holatda geterozigota organizm masalan katta B kichkina B bo'ladigan bo'lsa, buning tarkibidagi gen ikki xil ko'rib turibmiz. Mana bularda bir xil gen edi yoki bunda ham bir xil edi. A bunda esa ikki xil gen. Ikki xil gen bo'lganda bularning gameta hosil qilishi İki xil holatda bo'ladi. Ayrim gametalarga mana bu dominant gen o'tishi mumkin yoki ayrim gametalarga mana bu retsessiv gen o'tishi mumkin. Demak, bular butun hayoti davomida nechta gameta hosil qilishidan qat'iy nazar, ularning hosil qilgan gametalarining xili ikki xil bo'ladi yoki buni biz ikkita gameta hosil qiladi deb ataymiz. Shu joyda sizlarga topshiriq berib o'taman, chunki keyingi darsimizgacha mana shu topshiriqlarni bajarib, kommentariyalarda qoldirsangiz, men tekshirib, javobini ham aytishim mumkin sizlarga. Masalan, bizda ikkita katta S bitta organizm yoki ikkita kichkina S, katta S, kichkina S, xuddi shu organizmlardan mana bu holatlarda gameta olib, bitta yoki ikkita gameta hosil qiladi degan javoblarni yozishingiz kerak bo'ladi. Yoki bundan tashqari biz ko'rib chiqishimiz mumkin, ikkita katta D, katta D kichkina D yoki kichkina D organizmlardan ham xuddi shunaqa holatda gameta olib, nega bunaqa bo'ldi, nechtadan chiqdi yoki ular nechta gameta hosil qiladi degan fikrlarni siz kommentariyalarda yozib qoldirsangiz, biz o'zimizni munosabatimizni bildiramiz. Hurmatli abituriyentlar, biz gameta olishni o'rganib chiqdik. Yana buni o'sha misollar davomida yoki qonuniyatlar davomida qayta-qayta ko'rib chiqamiz. Hozir biz siz bilan Mendelning birinchi qonunini ko'rib chiqamiz, chunki genetika fanini ochilishiga sabab bo'lgan olim bu Mendel hisoblanadi. Mendel o'zining asosiy genetikaga oid 3ta qonunni yaratgan. Shundan birinchisini ko'rib chiqamiz. Demak, birinchi qonun bizda. Mendelning birinchi qonuni dominantlik qonuni deyiladi. Ya'ni dominantlik qonuni deyilishiga sabab har doim birinchi bo'g'inda dominant organizmning belgisi yuzaga chiqadi, retsessiv organizm esa yo'qolib qoladi. Shuning uchun birinchi qonun bizda dominant, dominantlik qonuni yoki birinchi bo'g'inda bir xillik qonuni deyiladi. Pomidor mevasining qizil rangi har doim dominant belgi hisoblanadi. Keling, shuni ikkita katta S harfi bilan belgilab olamiz. Demak, mana shu qizil rangni ifodalagan pomidorni genotipi mana bunaqa holatda. Sariq pomidorlar har doim retsessiv organizm bo'lganligi uchun biz ularni kichkina S bilan belgilab olamiz. Gameta olishi ko'rib chiqqanimizda gamozigota organizmlar bor yo'g'i jinsiy hujayra hosil qilganda, masalan shuni tuxum hujayra hosil qilatsak, unga bitta katta S o'tadi. Ikkalovdan bittasi. Yoki bu changchili gul bo'lib spermatozoid hosil qiladigan bo'lsa, unga kichkina S geni o'tadi. Va ikkita bittasi tuxum, bittasi urug' hujayra bo'lgan
organizmdan hosil bo'lgan zigota yoki yangi organizmga bitta kattasi, bitta kichkinasi. Bu olingan bizda F1 avlod, demak, mana bu joyda keltirilgan F1 deb. F1imiz gitrozigota holatda, lekin mana shu kattasi geni bizda qizil rangni ifodalaganligi uchun mana bu birinchi avlodimiz 100% qizil bo'ladi. Osha birinchi yil ekilgan pomidorlar 100% qizil chiqadi. Qachonki ikkinchi yillarda mana bu ham chiqishi mumkin. Endi birinchi qonunni mana isboti, birinchi qonun dominantlik qonuni, bu gen bu pomidorni qizil rangi dominant edi. Bunisi recessive edi. Mana bizda birinchi avlodda faqat dominant belgi yuzaga chiqdi, recessive esa sariq rang yo'qolib qoldi. Osha ota-ona o'tgan yilgilari aralashgan osha sariq yoki qizil edi, keyingi yil faqat qizil hosil bo'ldi. Bu 100% qizil yoki osha organizmni orasida birorta ham sariq chiqmaydi degan. Chunki mana bu gen hisobiga. Ikkinchi qonunni ko'rib chiqamiz. Ikkinchi qonunda bu birinchi qonunni davomi hisoblanadi. Shuning uchun birinchi qonunga tegishli bo'lgan joyini ko'rib, keyin uning davomi sifatida ikkinchi qonunni izohlab o'tamiz. Demak, bizda sariq rangli no'xatni dominant belgi dedik. Shuning uchun biz uni ikkita katta B deb belgilab olamiz. Ikkita dominant genga ega bo'lgan sariq no'xat va ikkita recessive genga ega bo'lgan yashil no'xat. Bulardan gametalar olsak yoki bu tuxum hujayra hosil qiladigan bo'lsa faqat mana shu gen o'tadi. Bu esa urug' hujayra hosil qiladigan bo'lsa unga faqat mana bu gen o'tadi. Endi shu ikkita jinsiy hujayra qo'shilib mana bu organizmni hosil qilsa, bu organizm bizda gitrozigota holatda bo'ladi. Ya'ni bu yozib qo'yganmiz F1 deb. Ko'rib turibsiz, sariq va yashil no'xat chatishtirilgan yoki bitta dalada o'sib, ular urug'lanib, changlanib, urug' bergan. Keyingi yil o'sha urug'ni ekkanimizda faqat sariq o'simliklar unib chiqqan. Ya'ni unib chiqqan o'simliklarning doni sariq bo'lgan. Yashil rang o'z-o'zidan yo'qolib qoldi. Bu birinchi qonun edi, ya'ni o'sha dominant bilan recessive belgi bir-biriga chatishtirilganda faqat dominant belgining yuzaga chiqishi bu recessive belgi yoki bu recessive belgini yo'qolib ketishi bu birinchi qonun. Endi ikkinchi qonunda yana o'sha sariq no'xatlar bir-biriga chatishtirilganda 3ta sariq, bitta yashil no'xat chiqadi bu effektga. Aynan mana shu ikki xil belgini kelib chiqishini keyingi holatda ko'rib chiqamiz. Ikkinchi qonunda F1 da olingan gitrozigota ega bo'lgan ikkita organizm bir-biri bilan chatishtiriladi. Masalan, sariq no'xatlar bizda gitrozigota holatda edi. Demak, mana katta A, kichkina A. Demak, katta B, kichkina B olsa ham, katta A, kichkina A olsa ham baribir o'sha ikki xil gendan iborat bo'lsa bu gitrozigota. Bular boya biz olingan F1larimiz. Endi o'sha F1 da olingan ikkita sariq no'xat bir-biri bilan chatishtirilsa, ular ikkitadan yoki ikki xil gameta hosil qildi. Mana bular bizda gameta. Bular ham gameta. Endi ular bir-biri bilan chatishib, mana bunaqa yangi organizmni beradi. Ularning hosil bo'lish jarayonini men jadval misolida bu yoq tarafda tushuntiraman. Hurmatli abituriyentlar, shu joyda e'tibor qilasiz. Demak, ikkita organizm chatishtirilganda har biridan ikkitadan gameta olindi. Demak, mana bu joyda ikkita gameta, bu joyda ham ikkita gameta. Mana shu ikkini ikkiga ko'paytirsak, kelajakda yangi 4ta organizm hosil bo'lish kerak. Shuning uchun biz mana bu joyga 4ta katakdan iborat, demak, jadval chizib olamiz. Birinchi organizmdan olingan gametalarni yozib olamiz. Mana birinchi organizmdan bitta dominant gen va ikkinchisi recessive genga ega bo'lgan gametalar olindi. İkinci organizmdan ham xuddi shunaqa. Uni bu tarafga yozib olamiz. Va chatishtirishda, ya'ni o'sha gametalarning bir-biri bilan urug'lanish ehtimolini yozib chiqamiz. Demak, mana bu ikkita gameta bir-biri bilan urug'lanib zigota hosil qilsa, xuddi shunaqa dominant gamazigot organizm hosil bo'ladi. Yoki bu ikkilovi bir-biri bilan urug'langanda gitrozigot organizm. Bu holatda ham gitrozigot organizm. Oxirgisi esa recessive gamazigot organizm hosil bo'ladi. Demak, biz belgi sifatida yozib qo'yamiz. No'xatda ikkita katta A yoki katta kichkina A geni keladigan bo'lsa, uning rangi har doim sariq bo'ladi. Faqat kichkina A kelganda ularning donining rangi har doim yashil bo'ladi. Demak, shu joyga yozamiz. Mana buning belgisi sariq. Chunki biz yozib qo'ydik. Gitrozigota holatda ham sariq, chunki bu dominant belgi.
gamazigos holatda yoki resessiv holatda esa yashil bo'ladi. Xuddi shu olingan, demak, mana bu olingan F1lardan chatishtirilishdan hosil bo'lgan organizmlar bizada F2 va F2da mana bu joyda ham bitta, ikkita, uchta sariq olingan. Mana bizada olingan uchta sariq o'simlik yoki don ularning genotipi. Dominant gamazigota, ikkita heterozigota va oxirgisi bitta resessiv gamazigota organizm. Demak, bizada chiqdi uchta sariq no'xat va bitta yashil rangdagi no'xat. Ikkinchi qonun nima uchun ajralish qonuni? Ota-onasida dastlab biz yashil bilan sariqni chatishtirdik, yashil yo'qolib ketdi. Mana bunaqa heterozigota holatdagi sariqlar qoldi. Va o'sha sariqlarni chatishtirganimizda yo'qolib ketgan yashil rang ajralib chiqdi. Demak, bulardan oldingi ota-onaning biri yashil, biri sariq edi. Ulardan olingan organizmlar faqat sariq bo'ldi, yashil rang yo'qolib ketdi. Keyin bu olingan F1larni chatishtirib biz F2ga olganimizda uchta sariq dondan tashqari yo'qolib ketgan yashil rang ajralib chiqdi, ya'ni yuzaga chiqdi. Shuning uchun biz ikkinchi qonunni ajralish qonuni deb ataymiz. Hurmatli abituriyentlar, bu bizada genetikaga kirish darsi edi. Birinchi va ikkinchi qonunning nazariya qismini ko'rib chiqdik. Keyingi darsda faqat masala yetish bilan shug'ullanamiz. Masalalarni yetishda bu qonunlarni yana qayta-qayta yozib yetishda davom etamiz. Qonunlar yoki chatishtirish yoki gameta olish usullari bo'yicha kimda tushunmagan holatlar yoki savolli variantlar bo'ladigan bo'lsa, kommentariyalarda bemalol yozib qoldirsangiz, biz ko'rib chiqib sizga albatta javob qaytaramiz.